Bitta apparatni puliga 4 ta apparat olishim kerak degan akalarimiz uchun Qo'qondagi svarka apparatlar do'konimizga 4 tasi bittali apparatlarimizdan yetib keldi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qo'qondagi svarka apparatlar do'konimizga aytib o'tganimizdek 4 tasi bittalik svarka apparatimiz yetib keldi. Bugungi video обзор imizda ushbu apparatimizni narxlari, ishlash videolari hamda komplektda nimalar chiqishi bo'yicha to'liq gaplashamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Efirimizni boshladik. Bittadan like bosib qo'yaverasizlar. Xo'p, ushbu apparatimiz Impuls brendiga tegishli Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan Multiweld apparatimiz bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, apparatimiz 4 xil funksiyali bo'ladi, ya'ni электродный сварка, плазморез, argon svarka hamda kemping svarka. Mana shu 4 xil funksiyani o'z ichiga oladi. Apparatimizni bitta yoqib ko'rsatib beramiz. Orqasida o'zini включатели bor. Mana shu holatda ishlaydi. Tablolari onlayn ekranli bo'ladi, ya'ni multidispleyli bo'ladi. O'zini 6 xil funksiyasi bor. Bitta knopka orqali boshqariladi. Quloqchasi ikkita bo'ladi. Bittasi amper uchun, bittasi volt uchun. Maksimal 250 amperga ko'tarib ishlatsalaring bo'laveradi. Birinchi funksiyasi электронный сварка. Turligacha elektrodlarni yoqadi. Komplekt o'zini держак lari bilan beriladi. Ikkinchi funksiyasiga o'tkazsalaring, TIG funksiyaga o'tadi, ya'ni нержавейка qora metallarni argon funksiyada svarka qilishlaring mumkin. Tushunmagan akalarimiz uchun yupqa лист yoki труба larni teshib qo'ymasdan svarka qiladigan funksiya. Komplektda o'zini держак lari bor. Endi yana uchinchi funksiyasiga o'tkaziladi. CUT funksiya bo'ladi. 40 ligacha maksimal. Bu degani лист larni, metallarni 1 santimetrgacha kesishlaring mumkin. O'zini komplektda держак lari, filtrlari, reduktori, o'zini kislorod shlankalari mavjud. Keyingi funksiyalari esa kempingda 3 xil положения si bo'ladi, ya'ni без gaz, gazlik, gazlik birlik razmerdagi sim. Buni mana o'zini держак i hamda massa kabeli, o'zini запчасть lari chiqadi. Mana shu xildagi apparatimiz bo'ladi. Buni o'chirib qo'yaveramiz. Aytib o'tganimizdek, hamma turdagi o'zini держак lari komplektida bor. Yana aytib o'tadigan jihatimiz, o'zini ichidan har держак lari uchun alohida насадка lari ham bor. Ko'rishlaring mumkin, plazmalar uchun alohida uchidagi насадка lari, argon uchun alohida uchidagi насадка lari, bu ham plazmaniki. Kemping uchun alohida насадка lar, запаска bu va orqasidagi gaz kiruvchi trubkalari bo'ladi. Endi buni yana komplektidan o'zini sumkachalari chiqadi. Bu sumkachalarini ichiga mayda-chuyda запчасть larni yoki держак larini ishlatilmagan paytda solib qo'ysalaring bo'laveradi. Eng asosiy qismiga o'tamiz, narxiga. Bu apparatimizni narxi 440 dollardan qilib beramiz. 1 yil garantiya, servis xizmatlari bor. Bemalol kelib do'konimizdan xarid qilaverasizlar. Ushbu apparatimizga 5 kilolik sim tushadi. Xohlasalaring gazli, xohlasalaring без gaz, o'zini o'zi sovutadi. Apparat invertorli, past toklarda ishlaydi. Masalan, 150 voltdan tepasida bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. Xo'p, endi держак larning o'rnilarini ham ko'rishlaring mumkin. To'rttala xil держак o'rnilari mavjud. Kemping apparat ishlataman deganlar akalar uchun kemping apparatni ajoyib yetib kelgan. Shu videoda buni ham tanishtiramiz. Impuls brendiga tegishli MIG 350 Pro kemping apparatimiz. Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan professional apparat. Komplektda o'zini держак lari bo'ladi hamda электронный держак, massa kabellari bo'ladi. Ushbu apparatimizga ham 5 kilolik sim tushadi. Gazli, без gaz bemalol eritaveradi. Qalin лист larni ham, metallarni ham eritib svarka qilish uchun mo'ljallangan holatda bo'ladi. Orqasini ko'rishlaring mumkin. Apparatimiz o'zini o'zi sovutadi va gaz kiruvchi trubkasi, o'chirib yoquvchi включатели bilan jihozlangan. Bu apparatimizni ham garantiyasini 1 yilga beramiz. Ya'ni 1 yil ichida buziladigan bo'lsa, to'g'irlab berish xizmati shartlari bilan garantiyalarni yozib beramiz. Bemalol kelib do'konimizdan olib ketishlaring mumkin bo'ladi. Kimga shunaqa apparatlarimiz kerak bo'lsa, do'konimizdan kelib xarid qilishlaring mumkin. Оптом narxlarda qilib beriladi va do'konimizda undan tashqari barcha turdagi svarka apparatlarimizdan mavjud. Kimga qanaqa svarka apparatlar kerak bo'lsa, kelaverasizlar hamda svarka apparatlar uchun alohida запчасть larimizdan ham mavjud. Bemalol kelib do'konimizdan xarid qilishlaring mumkin bo'ladi. Оптом narxlarda qilib beriladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Albatta keyingi videolarimizda qanaqa video chiqarishimizni kommentariyaga yozsalaring, aynan o'sha apparatlarimizni video qilib, обзор qilib tanishtirib beramiz. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.